Assalomu alaykum. Speshatkalarimiz kelgan, yangi partiyalari ko'rishingiz mumkin. 1.20 variantda 5 ta oyoqli bo'ladi, 2 ta parrakli, yonida stoykasi bor variantda. Bu jatkamiz sholi, bug'doy, makka jo'xori, beda shunga o'xshash narsalarni xudo xolasa bemalol o'rib beradi. Faqat yotmagan, tik turganini o'ra oladi xolos. Yotgan bo'lsa umuman o'ra olmaydi. Parraklar ko'rishingiz mumkin, 2 ta qatorli bo'ladi. Tepadagi parrak yirik parrak bo'ladi, pastdagisi mayda bo'ladi. Yonida stoykasi bor variantda bo'ladi. Bu stoykasi chirmashgan bedalarni bir-birisini ustiga chirmashgan bedalarni kesib ketish uchun. Xo'p. Bu 3-qator sep bilan jihozlangan. 3-qator sep nima uchun kerak? Jo'xori shunga o'xshash o'tlarni o'rish uchun 2 metrdan oshiq, 2,5 metrdagi o'tlarni o'rish uchun kerak bo'ladi. Xo'p, o'zini original shiroki ballonlari bilan jihozlangan ko'rishingiz mumkin. Motorlariga keladigan bo'lsak, motorlari 9 ot kuchli, o'zini original motorlari 177 motor. Воздух filtrlari massinli воздух filtr bo'ladi. Motordan korobkaga harakat через remень orqali boradi. Skorslariga keladigan bo'lsak, skorslari 3 ta skors bo'ladi. Birinchi skors, ikkinchi skors и zadniy bo'ladi. Turgan joyida bemalol 360 gradusga buriladi. Xo'p, bu speshatkamiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 15,5 million so'mdan sotilyapti. Aksiyaga qo'yganmiz. Bu 15,5 million so'm ichida nimalari bor? Shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib keladigan bo'lsangiz, kommentariyada aktiv bo'ladigan bo'lsangiz, 15,5 million so'mga speshatka i o'zini original 1.20 pichog'ini qo'shib beramiz. Ko'rishingiz mumkin, pechatli variantda bo'ladi. 15,5 million so'm ichida olasiz. Bu narsamiz 3-qator sepimiz alohida. Bu 3-qator sepimizga agar 3-qator sep bilan birga komplekt oladigan bo'lsangiz, bitta jatka sepini aksiya qilib qo'yganmiz, qo'shib berib yuboramiz. 3-qator sepi bilan oladigan bo'lsangiz, bitta pichoq, komplekt speshatka oladigan bo'lsangiz, bitta pichoq i 3-qator sepda yonida bitta jatkani parragini aylantiradigan sep ham qo'shib beramiz. Bu alohida $120 bo'ladi, 15,5 million so'mdan tashqari. Xo'p, bu aksiyamiz 15 kun amal qiladi. Shu komplektida 15,5 million so'mga speshatkani sotib olasizlar, bitta pichoq qo'shib beriladi, bitta agar 3-qator sep oladigan bo'lsangizda, bitta sep yonida bo'ladi. Skladimiz Toshkentda Sobir Rahim Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66 94lik 140 08 08. Aksiyamiz 15 kun amal qiladi. Kommentariyada kanalga obuna bo'lib kelgan bo'lsangiz kerak, videoga like bosgan bo'lsangiz kerak, i kommentariyada aktiv bo'lgan bo'lsangiz, xudo xolasa shu aksiya bo'yicha olasizlar.